Radnoy arzon narxda Lacetti'ni zo'rini puli arzonini topib edim. 2010-yil. Mashina zo'r holatda. Olib faqat minadigan 4 yumshoq alon va 3-chi pays avtomatik yuklari bor mashinamiz. Zo'r holatda. Olasiz, minasiz. Xarajati yo'q. Metallari bor, tayyor mashina. 2010-yil, 1.8 motor, avtomatik yuklari 3-chi pays. Chexol pollari bor, magnetofonlari. Shuni aytsa bo'lgan ekan. Mashinamiz 365 ming yurgan. Bitta petnosi, bitta kraskasi bor ekan. Udari yo'q, oldi orqalari pechat, bemalol lubo ustalarga kirib test turaverasizlar. Xo'p, bundan oldin 7200 ga oq Nexus 2 qo'yadim. Nima deysiz, bu 7200 ga oq Nexus 2 olgan bo'larmidingiz yoki buni oxiri 2010 Lacetti'mizni 6.5 ming yevro olamiz. Buni olgan bo'larsiz. Qaysi biri narxiga arziydi? Kommentariy fikringizni yozib yuboring, keyin masalan oq Lacetti yoqtirgan do'stingizga sira jo'natib qo'ying, bizni Aziz Yozjon kanaliga obuna olib qo'ying. Kommentariy fikringizni yozib, like bosib masalan orzon Lacetti yoqtirgan do'stingizga jo'natib qo'ying. Mashinamiz zo'r holatda. Sirasi kelib ko'rib, ma'qul bo'lsa baraka qoladigan joyi.